Tub sonlar deb faqat o'ziga va birga bo'linadigan natural sonlarga aytiladi. Qoidasi shu. Eng kichik tub son 2 hisoblanadi. 2 dan boshqa barcha juft sonlar murakkab son hisoblanadi. Bitta juft son bor, tub bo'lgan, u ham 2. Keyingi tub son 3, keyingisi 5, birga bo'linadi, 5 ga bo'linadi. Boshqa hech qanday songa bo'linmaydi. Keyingisi 7, birga bo'linadi, 7 ga bo'linadi. Undan keyingisi 11, 13, 17, 19, 23, 29, 31, 37, 41, 43, 47, 53, 59, 61 va hokazo. Bular ham cheksiz hisoblanadi. Endi demak, 2 dan boshqa barcha juft sonlar murakkab hisoblanar ekan. 2 dan boshqa tub sonlar hammasi toq. Mana qarasak 3, 5, 7, 11 barchasi toq. Endi bularning orasida bo'lmagan toq sonlarni nima uchun bo'lmaganini aytaman. Xo'p, 7 dan 9 keladi. 9 murakkab son, chunki 3 ga bo'linadi. 15 murakkab son, 3 ga 5 ga bo'linadi. 21 3 ga bo'linadi, 7 ga bo'linadi. 25 5 ga bo'linadi, 27 9 ga bo'linadi masalan. Hop, 33 3 ga bo'linadi, 35 5 ga bo'linadi. 39 3 ga bo'linadi, 13 ga bo'linadi. 45 5 ga bo'linadi, 9 ga bo'linadi. 49 7 ga bo'linadi. 51 bor shu orada 3 ga bo'linadi, 17 ga bo'linadi. Hop, 55 5 ga bo'linadi, 57 3 ga bo'linadi va hokazo. Demak, mana shu yerdagi xohlagan birini oladigan bo'lsak, masalan 23 ni oladigan bo'lsak, bu 1 ga bo'linadi, 23 ga bo'linadi, boshqa natural sonlarga bo'linmaydi. Bo'luvchisi faqat ikkita, shuning uchun tub son. Bo'luvchilari o'zi bilan 1 bo'ladi. Yoki yana bitta, masalan 29 oladigan bo'lsak, 1 bilan 29 dan boshqa bo'luvchisi yo'q. 47 1 ga bo'linadi, 47 ga bo'linadi. Bo'luvchisi ikkita. Endi tub son nima ekanligini tushungan bo'lsalaringiz, tub sonlarni o'zini biz yana egizak tub sonlarga bo'lamiz. Egizak tub sonlar degani nima degani? Egizak tub sonlar degani farqi 2 ga teng bo'lgan ikkita tub songa egizak tub sonlar deyiladi. Ya'ni o'sha ikkita sonning har biri tub son bo'lishi kerak va ayirganimizda 2 chiqishi kerak. Masalan, 5 bilan 3. 3 bilan 5. Ikkalasi ham tub son. Tub sonlar qatorida turibdi va 5 dan 3 ni ayirsak 2 chiqadi. 2 bilan 3 bo'lmaydi, sababi ayirganimizda 1 chiqadi. Keyingisi mana 5 bilan 7 egizak tub son bo'ladi. Undan keyin yana bunday izlasak 11 bilan 13. Undan keyingisi 17 bilan 19. 29 31. 41 43. Demak, bundaylarni izlasak ko'p. Sababi tub sonlarning o'zi ham cheksiz, 2 ga farq qiluvchi tub sonlar ham cheksiz. Asosiy qoidasi har biri tub son bo'lishi kerak va ayirganimizda 2 chiqishi kerak. Bular egizak tub sonlar. Bunda bizga savol berishi mumkin. Masalan, 69 bilan 71 egizak tub sonlar bo'ladimi deb. Bunday qaraymiz. Birinchi qaraganda ayirib ko'rsak, masalan, ayirsak 2 chiqyapti. Lekin har biri tub son degan qoidaga tushadimi? 69 tub son emas, 3 ga bo'linadi. Shuning uchun bu egizak tub son emas ekan. Endi 71 73 egizak tub son bo'ladimi? 71 tub son 1 bilan 71 ga bo'linadi, boshqa tub sonlarga bo'linmaydi. 73 1 bilan 73 ga bo'linadi, boshqa songa bo'linmaydi. Demak, ikkalasi ham tub son va ayirganimizda 2 chiqyapti. Demak, egizak tub sonlar bo'la oladi. Endi 13 bilan 17 egizak tub son bo'la oladimi? Egizak tub son bo'la olmaydi. Sababi
ayirganimizda 4 chiqyapti. Shuning uchun egizak to'qsonlar emas ekan. Egizak to'qsonlarning qoidasini yana bir marta aytaman. Ayirganimizda 2 chiqishi kerak va har biri to'qson bo'lishi kerak. 41 ham to'qson, 43 ham to'qson, 29 ham to'qson, 31 ham to'qson. Endi keyingi tushunchalarni ko'ramiz. Murakkab sonni o'tdik. Murakkab sonni qoidasi bo'luvchilari soni ikkitadan ko'p bo'lsa, murakkab sonlar deyiladi. Murakkab sonlarning eng kichigi 4 hisoblanadi. Chunki natural sonlardan bir to'qson ham emas, murakkab son ham emas, 2 to'qson, 3 to'qson, 4 murakkab son. Demak, birinchi murakkab son 4 ekan. 4 dan keyin 6 murakkab son, 8 murakkab son, 9, 10, 11 to'qson bo'lsa 12, 13 to'qson bo'lsa 14, 15, 16, 17 to'qson bo'lsa 18, 20, 21, 22 va hokazo. Bular ham cheksiz. Asosiy qoidasi bo'luvchilari kamida 3 ta. Ko'pi bilan cheksiz. Masalan, 20 ni oladigan bo'lsak, buning bo'luvchilari 1, 2, 4, 5, 10, 20 ikkitadan ko'p deb yozib qo'yamiz. Yana birortasini oladigan bo'lsak, masalan 21 ni oladigan bo'lsak, 1, 3, 7, 21. 65 ni oladigan bo'lsak, 1, 5, 13, 65. Demak, bular murakkab sonlar ekan. Va har qanday ikkidan boshqa juft sonlar murakkab son deb qabul qilamiz, chunki 2 ga bo'linadi. Endi to'qsonlardan ham bir ikkita yana misol oladigan bo'lsak, masalan 99 bo'luvchilari 1, 3, 9, 11, 33, 99 bo'luvchilari mana ikkitadan ko'p, bular murakkab son hisoblanadi. Demak, murakkab son ham tushunarli bo'ladigan bo'lsa, eng kichigini hisob qilamiz, savolda tushishi mumkin. Eng kattasi x. Keyingi tushuncha mukammal son tushunchasi bor. Mukammal. Mukammal degani nima? Qoidasi o'zidan boshqa bo'luvchilarni yig'indisiga teng bo'lgan songa mukammal son deyiladi. Bu degani, masalan, o'zi eng kichik mukammal son 6. 6 ning bo'luvchilari 1, 2, 3, 6. Qoidada aytdik, o'zidan boshqa bo'luvchilarining yig'indisi degani qo'shib chiqish degani. O'ziga teng bo'lsa, qo'shganimizda 3, 3 ga qo'shsak 6, o'zi chiqdi. Shu mukammal son ekan. Endi keyingi mukammal son 28. 28 ni bo'luvchilari 1, 2, 4, 7, 14, 28. Qoidani yana bir marta aytaman. O'zidan boshqa bo'luvchilari yig'indisiga teng bo'lgan songa mukammal son deyiladi. 1 ga 2 ni qo'shsak 3, 3 ga 4 7, 7 ga 7 14, 14 ga 14 28. Endi bizga savol berishi mumkin, masalan, 100 mukammal sonmi deb. 100 ning bo'luvchilari 1, 2, 4, 5, 10, 20, 25, 50, 100. O'zidan boshqalarni qo'shib chiqamiz. 1 qo'shuv 2 qo'shuv 4 qo'shuv 5 qo'shuv 10, 20 qo'shuv 25 qo'shuv 50. Qo'shib chiqsak 1 ga 2 3, 3 ga 4 7, 7 ga 5 12, 10 ni qo'shsak 22, 42, 67, 117. O'zi chiqmadi, demak bu mukammal emas ekan. 28 mukammal ekan. Demak, asosiy qoidasini bilsak bo'ldi.
o'zidan boshqa bo'luvchilarni qo'shib chiqamiz. Yana o'zi chiqsa mukammal son hisoblanadi. Endi bizga savol tushishi mumkin. Barcha mukammal sonlar murakkab son hisoblanadimi degan savol berilsa, ha deymiz. Sababi 6 degan mukammal sonning bo'luvchilari 1, 2, 3, 6 bo'luvchilari ikkitadan ko'p. Shuning uchun u mukammal son. O'zi barcha mukammal sonlarning bo'luvchilari ikkitadan ko'p bo'ladi. Shuning uchun ular murakkab son hisoblanadi. Endi savolning teskarisi. Barcha murakkab sonlar mukammal son hisoblanadimi? Bunda yo'q deymiz. Masalan, 8 murakkab son, buni bo'luvchilari 1, 2, 4, 8. Bo'luvchilari o'zidan boshqasini qo'shib chiqsak 1, 2, 4, 7 chiqdi. Demak, bu mukammal emas ekan. Endi keyingi tushunchani ko'radigan bo'lsak, o'zaro tupsonlar tushunchasi. O'zaro tupsonlar. O'zaro tupsonlar degani bu ikkita son birgalikda birdan boshqa hech qanday songa bo'linmasa, bular o'zaro tupson bo'ladi. Masalan, 8 bilan 15 ni oladigan bo'lsak, 8 bu murakkab son, bo'luvchilari 1, 2, 4, 8. 15 ham murakkab son 1, 3, 5, 15. Lekin ikkalasi o'zaro tupsonlarni hosil qiladi, sababi birdan boshqa umumiy bo'luvchisi yo'q. Ikkalasini birgalikdagi umumiy bo'luvchilardan eng kattasi 1. 1 bo'lsa, demak nima bo'lar ekan? O'zaro tupson bo'lar ekan. Agar birdan boshqa ikkalasi ham birgalikda bo'linadigan son topib bilsak, ular o'zaro tupson hisoblanmaydi. Yana bitta misol ko'ramiz. Masalan, 25 bilan 18 ni oladigan bo'lsak, 25 ni bo'luvchilari 1 ga bo'linadi, 5 ga bo'linadi, 25 ga bo'linadi. 18 bo'luvchilari 1 ga bo'linadi, 2 ga bo'linadi, 3 ga bo'linadi, 6 ga bo'linadi, 9 ga bo'linadi, 18 ga bo'linadi. Umumiy bo'luvchisi faqat 1. Faqat 1 bo'lgani uchun bular o'zaro tupson hisoblanadi. Xo'p, yana bitta misol ko'ramiz. Endi bizga savol berish mumkin. Masalan, 30 bilan 39 o'zaro tupson bo'la oladimi? Ikkalasiga birgalikda bo'luvchi topib bilsak, 3 ga bo'linadi ikkalasi. Demak, bu o'zaro tupson emas ekan. Xo'p, 21 bilan 10 o'zaro tupson bo'ladimi? Ikkalasiga umumiy bo'luvchi izlaymiz. Masalan, bu 3 ga bo'linadi, bu bo'linmaydi, bo'lmadi. Bu 7 ga bo'linadi, bu bo'linmaydi, bo'lmadi. Bu 2 ga bo'linadi, bu bo'linmaydi. Bu 5 ga bo'linadi, bu bo'linmaydi. Demak, birgalikdagisi faqat 1 mi? O'zaro tupson bo'ladi. 15 bilan 40. Bir qaraganda aytish mumkin 5 ga bo'linadi. Shuning uchun bular o'zaro tupson emas. Endi savol berishi mumkin. Ikkita murakkab son o'zaro tupson bo'ladimi? Bo'ladi. Javobi mana. 21 murakkab son, 10 murakkab son. Bo'luvchilari ikkitadan ko'p ikkalasi. Lekin birgalikda o'zaro tupson bo'lyapti. Endi ikkita tupson o'zaro tupson bo'la oladimi? Bo'ladi. 5 bilan 7. 11 bilan 17. Xohlagan ikkita tupson o'zaro tupson bo'ladi. 11 bilan masalan 23. 37 bilan masalan 53. Demak, buni ham eslab qolish kerak ekan. Xohlagan ikkita tupson o'zaro tupsonlar juftligini hosil qiladi. Endi bitta murakkab son, bitta tupson o'zaro tupson bo'la oladimi deb savol bersa, buni ham ko'ramiz. Masalan, 7 tupson, 9 murakkab son. Ikkalasi o'zaro tup bo'ladimi? Bo'ladi. Yana bitta misol ko'ramiz. Masalan, tupson olamiz 13, murakkab son olamiz 35. Ikkalasi faqat 1 ga bo'linadi. Boshqa umumiy bo'luvchisi yo'q.
Demak, bu ham o'zaro to'qson bo'ladi. O'zaro to'qsonlar qoidasi, demak, ikkalasining umumiy bo'luvchisi faqat 1 bo'lishi kerak ekan. Bu o'zaro to'qsonlarda yana bitta qoida bor. Ketma-ket kelgan natural sonlar har doim o'zaro to'qson bo'ladi. Bu qoidani eslab qolsak, masalan 5 bilan 6 o'zaro to'qson bo'ladi. O'ylab o'tirish kerak yo'q. Masalan 15 bilan 16, 38 bilan 39, 41 bilan 42, 205 bilan 206, 2026 bilan 2027. Ketma-ket kelgan natural sonlar o'zaro to'qsonlar bo'ladi. Bularning umumiy bo'luvchisi faqat 1 bo'ladi. Birdan boshqa umumiy bo'luvchi topib bo'lmaydi. Endi DTMda shunday savol tushgan. 2018 va 2019 ning umumiy bo'luvchilari nechta deyilgan. Demak, bu hozirgi qoidaga tushyapti. Ikkalasining umumiy bo'luvchisi faqat 1. Birdan boshqaga bo'linmaydi. Umumiy bo'luvchilari 1 bo'lgani uchun bitta bo'ladi javob. Endi keyingi yana bitta qoida bor. O'zaro to'qsonlarda bir soni barcha natural sonlar bilan o'zaro to'qsonlar juftligini hosil qiladi. Masalan 1 bilan 6, 1 bilan 10, 20 bilan 1, 1 bilan 49, 1 bilan 2010, 2026 bilan 1. Demak, 1 bilan barcha natural sonlar o'zaro to'qsonlar juftligini hosil qilar. O'zaro to'qsonlar juftligini hosil qilar ekan. Endi bularni ham o'chiramiz. Videoni to'xtatib, kerakli joylarni daftarga konspekt qilib olsalaringiz ham bo'ladi, yoki tushunmagan joylaringizni qayta-qayta eshitib tushunib olsalaringiz bo'ladi. Endi keyingi tushuncha, matematikada 3 ta guruh amallari bor. 3 ta guruh amallari bor ekan. Raqamlar bilan yozaman. Birinchi guruh qo'shish bilan ayirish. Ikkinchi guruh amallari ko'paytirish bilan bo'lish. Uchinchi guruh amallari daraja va ildiz. Daraja va ildiz. Darajani belgilanishini biz A darajasi n deb yozsak bo'ladi. Tepasi daraja deb tushuniladi. Ildizni biz ildiz A deb yozadigan bo'lsak, ildizning ham darajasi masalan n bo'lishi mumkin. Ularni keyin o'tamiz. Demak, shu 3 ta guruh amallari bor ekan. Birinchi guruh amallari qo'shish bilan ayirish, ikkinchi guruh amallari ko'paytirish bilan bo'lish, uchinchi guruh amallari darajaga oshirish yoki ildiz. Endi bular qay tartibda bajariladi? Bular avval 3-guruhdan boshlab bajariladi. U tugagandan keyin 2-guruh amallari bajariladi. Ular ham ishlangandan keyin oxirida 1-guruh amallari bajariladi. Masalan, bitta misol beradigan bo'lsak, 64 qo'shilgan ildizda 36 ayrilgan masalan 3 ning kvadrati qo'shilgan 4 ko'paytiruv 8 bo'lsin. Ayrilgan, masalan bo'luvni ham misolga kiritadigan bo'lsak 16 bo'lingan 2 bo'lsin. Shu misolni ishlaydigan bo'lsak, avval daraja ildizdan ishlab olamiz. 64 ni o'zini yozamiz. Qo'shilgan ildizda 36. Ildizda 36 degani bu qaysi sonni o'ziga o'zini ko'paytirsak 36 chiqadi. 6 kara 6. Shuning uchun buni javobi 6 bo'ladi. 3 ning kvadrati. 3 ning kvadrati degani bu 3 kara 3 degani. 3 kara 3 9 bo'ladi. Xo'p, qo'shilgan. Endi mana ko'paytirish bo'lishlarni ishlab olsak bo'ladi. Chunki daraja ildizni ishlab bo'ldik. 4 kara 8 32 ayrilgan 16 ni 2 ga bo'lsak 8. Endi faqat birinchi guruh amallari qoldi. Demak, faqat birinchi guruh amallari bo'ladigan bo'lsa, bunda biz chapdan o'ngga qarab birin-ketirlikda bajaramiz. Ya'ni qaysi bir birinchi kelsa, o'shani birinchi bajaramiz.
64 ga qo'shamiz 6 ni. 70. 70 dan ayiramiz 9 ni. 61. 61 ga qo'shamiz 32 ni. 93. 93 dan ayiramiz 8 ni. 85 ekan misolning javobi. Demak, bajarilish tartibi tushunarli bo'ladigan bo'lsa, endi faqat bitta guruh doirasida keladigan bo'lsa, masalan, hozir faqat birinchi guruh amali bo'lib qoldi, bir chekkadan bajardik. Ko'paytirish bo'lishda ham xuddi shunaqa. Masalan, 100 bo'lingan 5 ko'paytirilgan 3, masalan, ko'paytirilgan 2 bo'lingan 4. Shunda bir chekkadan bajaramiz. 100 ni 5 ga bo'ladigan bo'lsak, 20, 20 ni 3 ga ko'paytiramiz, 60, 60 ni 2 ga ko'paytiramiz, 120, 120 ni 4 ga bo'lamiz, 30. Demak, bular 3 ta guruh amallari ekan, tartibi 3 dan 1 ga qarab ketma-ketlikda bajariladi. Birinchi darsimiz shundan iborat edi. Bunga oid testlarni jo'nataman va testlarning ham tahlili video darslarda berib boriladi.